O'zbekiston Respublikasi Qishloq xo'jaligi vazirligi tashabbusi bilan Sardoba suv omboriga texnogen ofatdan zarar ko'rgan aholiga ekin ko'chatlari hamda mini agrotexnikalar taqdim etildi. Qishloq xo'jaligi sohasini rivojlantirish, aholiga tomorqachilikdan daromad olishga ko'maklashish zamirida ham kam ta'minlangan muhtoj oilalarga doimiy daromad manbayini yaratib berish kabi xayrli maqsadlar yotadi. Chunonchi, 2020 yilda Sardoba suv omboridagi texnogen ofatdan zarar ko'rgan Sardoriya viloyatining Al-Xorazmiy, Do'stlik, Yurtdosh mahallalari aholisiga O'zbekiston Respublikasi Qishloq xo'jaligi vazirligi tashabbusi bilan Yevropa ittifoqining grant mablag'lari hisobidan sabzavot polis kartoshkachilik ilmiy tadqiqot institutining turli xil sabzavot va polis ko'chatlari hamda mini agrotexnikalar, ya'ni kichik tarmoqlarga mo'ljallangan kultivatorlar, dori sepish va o't o'rish moslamalari taqdim etildi. Ushbu beg'araz ko'makdan ko'zlangan maqsad aholi turmush darajasini va farovonligini yanada yaxshilash, ishsiz aholini ish bilan ta'minlash, tomorqachilikni rivojlantirishga ko'mak berishdan iborat. Ta'kidlash joizki, texnogen ofatdan aziyat chekkan aholi orasida meva sabzavotchilikka qiziqadiganlar ham ko'pchilikni tashkil etadi. Ayrimlari dehqonchilik bilan avvaldan shug'ullanib kelgan bo'lsa, ba'zilari ushbu beg'araz ko'mak evaziga o'zlari uchun yangi daromad manbayini kashf qiladilar. Bu esa aholi turmush darajasi va farovonligini yanada yuksalishi va oilalarning daromadi oshishiga qo'shimcha asos bo'ladi. Umumiy hisobda texnika jihozlar tomorqa uchun 90 dona tarqatildi. Sabzavot va polis ko'chatlari 218 ming dona tarqatilmoqda. Jami bo'lib 9 mingga yaqin urug'lar tarqatildi. Aholining kayfiyati a'lo darajada. Talafot ko'rilgan mana shu mahallamizda o'zlarini tiklab oldi bu xonadonlar. Xonadonlarda polis sabzavot ko'chatlarini ekish jarayoni davom etyapti. Bizlar bundan 3 yil avval juda ham katta talafot ko'rganmiz. Mana shu talafot orqasidan 3 yildan beri bizlarga juda ham yaxshi g'amxo'rlik qilyapti. Buni orqasida turgan muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovichga katta rahmat. Bizlarga ko'chatlar yetkazgan Qishloq xo'jalik vazirligimizga ming rahmat. Ko'chatlar hammasi tekin berilyapti. Tekin berilayotganining sababi bizlar dasturxonimizni to'kin sochin qilishligi uchun. Uchastkamiz bor. Ishdan tashqari o'zimizning agrotimizda o'zimiz mana shu poz ekinlari, o'zimizga yetishgan nasl ekkanmiz. O'shanga mana qo'shimcha yana yordam bo'ldi. Avvalo davlatimizga, prezidentimizga Barcha yuqoridagi mana shu mas'ul xodimlarni hammasiga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Hamma o'zini hovlisini, agrotlarni o'zlashtirib, yana oldingi holimizga keldik. Undan ham yaxshi desak ham bo'ladi. Mana shu narsalar uchun barchangizga rahmat aytamiz.